Windows 10 bu tizimni biz yillar davomida kompyuterlarimiz va noutbuklarimizda foydalanib keldik, lekin har bir narsani boshi bo'lganidek bu tizimni ham umri oz qoldi. Internetdagi yangiliklarga qaraydigan bo'lsak, Microsoft rasmiy ravishda Windows 10 ning o'lim sanasini e'lon qildi, ya'ni 14-oktyabr 2025-yil. Bu bizga nimani anglatadi? Keling sizlar bilan shu narsani muhokama qilamiz va o'zi bizni nimalar kutmoqda va mana shularni sizlarga aytib bermoqchiman. Qani unda ketdik. Audio Jungle. Windows 10 tizimini mana do'stlar sanoqli kunlari qoldi. Undan keyin ko'pchilikda shunday savollar paydo bo'lishi mumkin. Ya'ni nima, endi kompyuterim ishlamay qoladimi yoki yonmay qoladimi deb aytadiganlar ko'payadi. Bu savolga men shunday javob bermoqchiman. Kompyuter oldingidek ishlayveradi, lekin bizga hech qanday yangilanishlar yoki yangi funksiyalar kirib kelmaydi. Yokida yangi qurilmalarni kompyuteringizda ulaganingizda u qurilmaga Windows 10 uchun driverlar ishlab chiqarilmagan bo'lishi mumkin bo'ladi va shuning hisobiga ba'zi qiyinchiliklarni tug'dirishi mumkin bo'ladi. Keyinchalik esa sekin-sekin o'yinlar va dasturlar ham Windows 10 uchun dasturlarni chiqarishni to'xtatadi. Qarabsizki, sekin-sekin odamlar Windows 11 ga o'tishni boshlashadi. Balki o'tishmas, nima deysiz? Buni vaqt ko'rsatadi. Endi shunaqa vaziyatda biz nima qilishimiz kerak? Bizni oldimizda do'stlar 3 ta yo'l turibdi. Birinchisi bu shunchaki Windows 11 ga o'tib ketish. Lekin bu oson bo'ladi deb ayta olmayman, chunki Windows 11 talablari Windows 12 ga qaraganda ancha baland va hali hanuzgacha Windows 11 ning onda-sonda muammolari paydo bo'lmoqda. Bu haqida esa internet yangiliklarida juda ko'p eshitib qolamiz. Agarda sizda yangi kompyuter yoki notebook bo'ladigan bo'lsa, unda bu yo'lni bemalol tanlasangiz bo'ladi. Endi ikkinchi yo'l bu Linux tizimiga o'tishdir. Agarda siz kino ko'rish yoki internetda o'tirish, ofis ishlari bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, unda sizga Linux yetib ortadi va sizni hech qanday aktivatsiya va litsenziya degan narsalar qiynamaydi. Lekin siz maxsus dasturlardan foydalanadigan bo'lsangiz, masalan Adobe yoki AutoCAD dasturlaridan foydalanadigan bo'lsangiz, bu variant sizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Chunki bu dasturlar Linux uchun ishlab chiqarishmagan. Alternativ variantlari ham bu dasturchalik ishlab bera olmaydi. Uchinchi yo'limiz bu shunchaki hech nima qilmasdan Windows 10 ni o'zida qolish. Nima uchun bunday deyapman? Windows 10 tizimini Microsoft yillar davomida to'g'rilab keldi va hozirda stabil tarzda ishlab turibdi. Bizga nima keragi bor muammoli Windows 11 ga o'tishni? Kimdirlar bizga aytishi mumkin, Windows 11 da sun'iy intellekt bilan bog'liq funksiyalar ko'p, ular bizga kerak ham deb aytishi mumkin. Keling, hayotga real qaraymiz. Windows 11 da sun'iy intellekt funksiyalari shu oddiy dastur holatida ham alternativ variantlari bilan ishlatishimiz mumkin. Masalan, ChatGPT ni o'zi bizga qancha ishimizni yengillashtirib bermoqda. Menga qayerdagi Windows 11 dagi Copilot sun'iy intellekti yoki boshqasi kerak bo'lmaydi. Hozirda bularni masalan yechimi ham oson do'stlar. Endi Windows 10 tizimi yaqin 2 yil ichida aktual holatda bo'ladi do'stlar. Ya'ni odamlar birdaniga Windows 11 ga o'tib ketishga shoshilmaydi. Bu degani biz 2 yil ichida bemalol Windows 10 dan foydalanib turishimiz mumkin. Qachonki Windows 11 yaxshilanib stabil holatga kelsa, unda biz Windows 11 ga o'tsak bo'ladi do'stlar. Do'stlar, bugun sizlarga aytib bermoqchi bo'lganlarim mana shular edi. Videomizga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan mening kompyuterim kanali bo'ldi. Ko'rishguncha xayr.